Mana nimalar kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Telefondamiz. Hamma narsamiz bor. Zarur bo'lsa dastavka ham qilib beraveramiz. Nimalar kerak bo'lsa bor mana qulpinoy, mana undan bor. Mazasi juda shirin. Hamma narsadan bor. Bu yoqda mana dovchalar ham bor ekan, mana. Dovchalar ham bor. Assalomu alaykum. Mana. Obunachilarim uchun kelishtirib beramiz. Kelasizlar Dehqon bozorga, kranni oldida Zelenchini to'g'risida kirasizlarda obunachi bo'lib keldim desanglar, hamma narsani kelishtirib beramiz. Tarvuzlar ham bor mana. Nechi pul bu? 65 ming. 65 ming ekan kilosi. Kommentariyada yozib qoldiringlar tushunmagan narsalarni.